Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, har kuni sizlarga mana shunaqa quvonchli xabarlarni berib boryapmiz. O'zlaringizga xabarlaring bor. Bizning biznesimiz hozir boshlangan Moskvadagi o'zbeklarimiz, tojiklarimiz, qirg'izlarimizda erishgan yutuqlarini sizlarga yoritib boryapmiz. Chunki bu yerga siz masalan o'zingizda biznesingiz bormi yoki birovning qo'liga ishlaysizmi? Mana bu korporatsiyaga kirib, qo'shimcha biznes qilib, juda ko'p dohodlarga chiqqanlarni birma-bir sizlarga ko'rsatib berib boryapmiz. Yana bir hozir o'zbekistonlik ayolimiz haqida sizlarga yoritib beramiz. Adibaxon mana O'zbekistondalar, Rossiyaga hozir anchadan beri oilaviy shu yerda yashashadilar. Adibaxonni taklif qildik, ishlarni boshlab, mana o'zlarini oilalarini hozir jalb qilib, o'sha pullarini yechib, oilaviy biznesni boshlashdi. Adibaxon, nima deysiz, kelmoqchi bo'lgan odamlarga qanaqa rezultatlarga erishdingiz? Kelganingizdan xursandmisiz? Juda ham xursandman. Bu nimaga qatnashganimizda sentyabrda qo'shildim men. Birinchi marta aytganlardan men bu nimaga ishonib qo'shildim. Orqamdan xo'jayinimni qo'shdim 2 kundan keyin. 3-chi kun o'z o'g'lim qo'shildi, qizimni qo'shdik, kuyovim qo'shildi, nevaramni qo'shdik, kelinim qo'shilgan. Bizlar mana shu oilaviy mana shu nimaga qo'shilganmiz biznesga. Nima juda ham mahsulotlari toza mahsulotlardan mana 3 oydan beri foydalanyapmiz. Sog'lig'imizga mana men nima baribir hamma ham musofir yurtga kelganda nimadir qilayin, bir ishda ishlayin, oilamizga yordam bo'lsin deb keladi. Men ham uborsalik qilaydim to'g'risi. Mana moyishlaridan, gellardan foydalanaydik. Meni qo'llarim juda ham kesilib ketgan, terisiga ziyon qilaydi. Mana hozir mana shu nimadan foydalanganimizdan beri juda ham yaxshi. Mana qo'llarim unaqa kasallangan emas, terisi mana juda ham yaxshi, nimasi ziyoni yo'q ekan u narsalarni. Hamma narsasi, parashoklari, savunlari, geli, 6000 ta tovari bor ekan. Magazinda boricha xarid qilib olyapmiz. Magazinda boridan bari toza mahsulot. Mana o'g'lim ham qo'shilib. Bu ham kunlik dohodlari bor, oylik dohodlari bor. Mana bizlarda mana tushgan nimalarimiz, peshona terimiz. Mana odamlarga taklif qilyapmiz, qo'shilganlar foyda ko'ryapti, mahsulotlardan ishlatyapti. Hammalaringizni taklif qilaman, mana shu nimaga kompaniyaga qo'shilingizlar, a'zo bo'lingizlar. Tovarlardan ishlatingizlar. Javohirjon, siz anchadan beri Rossiyadasiz. O'ziz birovni qo'liga ishlamas ekansiz. O'zida firmangiz bor ekan. O'zizda stроительный firmangiz. Mana shu yoshingizga qaramas, shuncha ishlarni nima qilyapsiz? Olib boryapsiz. Bu biznesda yana bu yerga parallelni yurgizishga nima turtki bo'ldi? Bundan qanday natija ko'rmoqchisiz? Avvalambor assalomu alaykum. Albatta har bir inson o'sha biznesga qiziqadi yoki qanaqadir summa kirgizishga qiziqadi. Aslida menga turtki bo'lgan narsa bu onajonim shu predlagach qildilar. Uncha boshida ishonmadim to'g'risi. Bu yerga keldim, tushuncha oldim, ma'lumot yig'dim. Eng asosiysi bu nimasi oilaviy biznes. Oilaviy boshqarsa bo'ladi, ishdan tashqari holatda ham bemalol boshqarsa bo'ladigan biznes. Yana bir qulaylik jihati shu pul juda ham tez tushishi va biznes inson o'zini tez ko'tarilib oladi, pul yaxshi tushadi, dohodi. Mana shu narsa menga juda katta turtki bo'ldi. Tovari sifati, ayniqsa sifati. Любой joyda tovar birinchi o'rinda turadi. Sifati bo'yicha normal, yaxshi. Javohir, o'ziz qatori tengqurlarga qanaqa maslahat berardingiz? Maslahatim bu eng avvalo men o'zim ham hozir ham aytaman, mana onajonim sababli men qo'shilganman. Boshida albatta ishonmaganman. Meni yoshimdagi insonlar обязательно bu ishonmaydi birinchisidan. Birinchisiga hech qachon ishonmaydi. Chunki bu yoshdagilar ko'rib real narsaga ishonadi, lekin yo'q, bu biznes bor haqiqatdan. Maslahatim qo'shiling, juda ham zo'r interesni bo'ladi va o'zingizni biznesni, o'zingizni hayotingizni yo'lga qo'yishga juda ham katta turtki bo'ladi, yordam bo'ladi. Qo'shilish kerak faqat.